Maydalanib ketadi. Qaytib yoningga yaqinlashma. To'g'ri. Давай. Yor. Yora. E? E? Nima bo'yningni qisib yuribsan? Yomg'ir yoqqan yo'q-ku. Qisganim yo'q. Boshga urib bo'yinni ichiga tiqib yubordim. Ha, yo, siqilma, zato foydali tomoni bor. Endi bo'yningda bo'g'almay, bo'yning yo'q. Qissam ketaymi? Qara, yaxshilab e'tibor bergin, qo'lini o'rayapti. Demak, singdi. Yana bitta udarga chidab bergin, bo'ldi, yorilib ketadi qo'li. Давай. Yor. Yor, yor, yangraydi, yor, yor. Ye, bolajon. Manman. Nima o'tirib yuribsan? Tur. Ne o'tirib yurganim yo'q. Uni urib badanni ichiga tiqib yubordim. Abla. Ikili. Qoch. Aytdim senga, urushmasam urushaman, urushaman deding. Mana endi. Bu yoqda onam to'g'ri aytgan ekan. Odam ko'z yoshi sho'r bo'ladi. Endi ta'mini bilyapman. Ha, u sho'rligi ko'z yoshdan bas, u burning oqyapti. Ha, yig'laverma endi, u yaxshi ham bo'lib ketar endi bir.